Assalomu alaykum, Xorazm fasad obunachilari. Bugun biza yangi arkamiz Shukursizamiz. 15 aprel, xudo xohlasa beram 3D fasad plitkalarimizni yetirib berdik. Fasadli plitkalarimiz devor tanlamaydi. Uyingiz sho'r bo'ladimi, sho'r asfatgan bo'lamiz, samonloy bo'ladimi, suvoqloy bo'ladimi, shlakablok bo'ladimi, karusdan bo'ladimi, farq etmaydi. Rekani urasiz, bizani fasadli plitkalarimizni bemalol bossangizlar bo'ladi. Fasadli plitkalarimizni 15 yil garantiyasini beramiz, sho'r ochmasligini, to'kilib qolmasligini. Bizani Xorazm xalqi особенно sho'rdan qiynaladi. Bu narsa sho'rga qarshi deb bemalol aytsak bo'ladi. Navbatasa orasida 5 sm, 10 sm ochiq bo'lganligi uchun bilsangizlar ko'na joylar bo'ladi. Ko'p vaqtdan beri qiyshiq qurilgan, shularni hammasini reka bilan to'g'irlab bersa bo'ladi. Bu yerga 3D plitkalarimizni yetirib berdik. 3D plitkalarimizni orasina lak uribdilar. Qop-qora bo'lib, ishining xo'shroy bo'lib turadi. Xudo xohlasa video davomida ko'rsatib o'tamiz. Pastlarimizda esa большой цоколь dan uribdilar. Chetlarimiz esa Dubay цоколь dan bo'lgan. Fasadli plitkalarimizni 15 yil garantiyasini beramiz. Sho'r ochmasligini, to'kilib qolmasligini pastda nomerlarni qoldiramiz.